Assalomu alaykum barcha barchaga, hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan 3 xonali xonadonni ko'ramiz. Bu xonadonimiz Novostroykadan Samkoch hududi, Samarqand shahar Samkoch hududida joylashgan yangi domlardan. Demak, bu uyimiz 105 metr kvadrat, 3 xona. Hozir remontlarni tomosha qilamiz. Mana bu kirish eshigi bo'lyapti. Kirish eshigimiz mana shunday. Kirgan joyimiz mana hol, prixoja. Uyda remontlar juda ham chiroyli bo'lgan. Devorlarda moyisha boy, patologlari natijada bo'lgan mana shunday shakl qilingan lustralari bor va devorlarda podsvetkalar qo'yilgan. Pol qismi laminatda. Demak, 3 xona 105 metr kvadrat. To'rimizdagi xona oshxona. Mana shu xonadan boshlab ko'ramiz. Bu 6-etaj do'stlar, oxirgi etaj mansard emas. Obichni kvartira, mana patologlar tekis plita tashlangan. Gipsokartondan shakl qilib mana shunday ko'rinishga ega patologi. Bu oshxonasi do'stlar, bu yerga kuxonni garnitur qo'yish kerak, hali qo'yilmagan. Bu yerdan balkonga chiqish joyi bor, hozir shu balkonni ko'ramiz. Mana balkon, domni fasad qismi travertin bo'lgan, bu yerdan juda ham ko'p uy chiqarganmiz, ko'pchilik bilishadi. Mana domni oldi tomoni bo'lyapti. Bu mana shunday ko'rinishga ega, 6 qavatli dom, oxirgi etaj. Bu yerda mansard tushmagan bu domlarda. Demak, uyimizda hamma joyda to'pli pol sistemasi bor. Mana ko'rsatib o'taman. Mana bu dux kontrni katyol, uyda isitish moslamasi bo'ladi. Keyingi xonalarni ko'ramiz. Demak, hamom tualet alohida razdelna qilingan. Mana bu hojatxona hisoblanadi. Devorlari kafel, patologimiz mana shunday MDF materialdan patolog qilingan. Oyoqdagilar ham kafelda. Keyingi xonasi bu vanna bo'ladi. Mana vannani ko'rinishi. Bu yerda mana shunday kafel, ikki xil rangda kafel qilingan, patolog, mana oboy qilingan daje patologlar. Asvishena qo'yilgan, juda ham chiroyli interyer qilingan sanozul. Xo'p, suv bu yerda do'stlar muammosiz. Mana suvi. Suv 24 soat bor. Sensorni qo'yilgan oynalar. Так, xonalarni ko'ramiz. Detski, spalni, zal hozir bir boshdan ko'rib o'tamiz. Mana shu xonasi bo'ladi bu. Menimcha detski bolalar uchun yotoq xona. Oboylari mana shunday ko'rinishda. Neobichni oboy qilingan. Televizor uchun montaj qilingan. Patologimiz mana shunday ko'rinishda. Natijnoy. Mana patologi. Освещениелари ham bor. Mana shu detski xona. Bitta shu xonasi glukhoy tushyapti. Oyna. Chiriz zal tushgan do'stlar. Так, bu xonani ko'rdik. Endi bu yerda bitta kladovka bor ekan, mana kladovkani ko'rsatib o'taman. Bu yerda bitta kladovka tushgan. Patolog plastik. Poli laminat, devorlari oboy qilingan. Mana bu xona zal bo'ladi do'stlar. Zalimiz juda ham katta. Hozir o'lchab ko'ramiz o'lchamini. Так, 1 2 3 4 5, 6, 7, 8 metr. Demak 8'ge 1, 2, 3, yarım. 8'ge 3 yarım iken. Mana bu tomonda tömne aboy qilingan. Toq rangdagi aboy. Bu tomon dekorativni bo'lgan. Televizor qo'yish uchun joy montaj qilingan. I patologi ko'rsatib tomon. Patologimiz natijnoy. Juda ham chiroyli lustra ilingan bu yerda. Mana patolog qismi, освещениелари ham bor, LED lampochkalar. Mana zalimiz. Mana shunday ko'rinishda zal. Kattalar uchun yotoqxonani ko'ramiz. Mana bu kattalar uchun yotoqxona bo'lyapti. Bitta xonamiz glukhoy tushgan. Qolgan xonalarda deraza bor. Bu endi natijnoy bo'lgan qora rangda, patologi yonlari oq gipsokartondan shakl qilingan. Aboylar mana shunaqa ko'rinishda. Deraza romlar akvadan va bu yerda ham televizor uchun montaj qilingan. Qaytarib o'taman do'stlar. Uyimiz Samkoch hududida joylashgan Mo'ljal 4-rad dom yoki Isuzu zavodi bo'ladi. Uyimiz 6-etajda 105 metr kvadrat 3 xona mana remontlarini o'zingiz ko'rdingiz. Uyimizda narxi 58500 dollar yana savdosi bor kelishib berilarkan naqd pulga. Kimga qiziq bo'lsa, marhamat telefon qilingizlar, fikr va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring.